Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Go'r qizi yoxud zulmat malikasi. 47-qism. Otamning olma bog'i bor. Mol hollar ham o'sha yoqda. Men ham. Bundan ro'parosa 40 kun burun yarim kechasi yomg'ir yog'di. Otamning oq eshagi chayla orqasidagi qoziqqa arqonlangandi. Panaga o'tkazay deb chayladan chiqsam eshak yo'q. Chaqmoq chaqdi va pastlikdagi jilg'a bo'yida o'tlayotgan eshakni, uning yonidagi qora sharpani ko'rdim. Tunda hech nimadan qo'rqmayman. Jilg'a bo'yiga chopib tushdim. Sharpa 60 yoshlardagi cho'pon ekan. Tog'ning narigi tomonidan piyoda kelayotganmish. Ismi Xudoynazar bo'lib, laqabi Kimon ekan. Ancha yillar avval olis viloyatda yurganida bir ayolni mozordan kavlab olganmish. Ayolni elektr toki urib yuborgan. Odamlar uni o'ldi deb dafn qilishgan. Mushuk miyovladi va go'rxonning oyog'iga suykaldi. Keyinchi Tamluzning hikoyasiga qiziqib qoldi go'rxon. Kimonga ikki kishi hamroh edi. Ular qabriston yonidan o'tayotganida bir sharpani ko'rib qolishgan. Sharpa allanimani quchoqlab, paxtazorda ko'zdan yo'qolgan. Kimon va sheriklari ham sen bilan menga o'xshash zulmat odamlari. Sharpani quvib, burzumda yetib olishlari mumkin edi, lekin go'rlardan biri ochilgani ularni yo'ldan qaytaradi. Dunyoda shunday razil kimsalar yashaydiki, tilla tishlilar vafot etsa, kechasi qabrni qazib tishlarini o'g'irlashadi. Kimon g'azablangancha yugurib borsa, bir ayol kafonga o'ralib, tuproqqa belanib yotganmish. Uning tishlari o'g'irlanmagan, balki farzand ko'rgan ekan. Farzand ko'rgan? Qabristondami? Ha. Yuragiga quloq solsa, zaif urayapti. Uch erkak tog'u toshlarda yashaydiganlardan edi. Biri duo o'qiydi. Ikkinchisi yurakni o'qalaydi. Uchinchisi har doim yonida olib yuruvchi doridan ichiradi. Tug'ishiga yaqin qolganda tok urgan ayolga paxtazor oralab qishloq tomon ketgan sharpa doyalik qilgan. So'ng ayolni o'ldi deganmi? Yo chaqaloqni issiq uyga joylashtirib, odamlarni chaqirib kelmoqchi bo'lganmi? Menga ayon emas. Kimon biz ayolni mo'jiza tufayli saqlab qoldik dedi. Kimondan boshqa kishi uchraganida o'lgan deb gumon qilardi va ko'p qon yo'qotgan ayol chindan ham o'lardi. Unga qo'ng'iroqchaning nima aloqasi bor? Shoshmasang-chi. O'shanda ayol ko'zini ochmagan, ammo xirillab nafas ola boshlagan. Kimon uni shifoxonaga olib bormoqchi bo'ladi. Shu payt ayol ko'zi yumuq holda chaqalog'ini so'raydi. Kimon bo'lgan voqeani so'zlab beradi. Men 3-chi marta o'laman, deydi ayol. Haqiqiy o'lim bilan ko'rishaman. Sizlar esa mozorimni ochilmaganday do'ppaytirib qo'yinglar. Ko'mmasangiz, jasadimni ekspertizada yorishadi. Keyin kundoshimning uyida qayta kafanlashadi. Men buni xohlamayman. Agar hech nima bo'lmaganday qaytadan ko'mib qo'ysalaringiz, yorug' dunyodagilar chaqalog'im hayot ekanini bilishmaydi. Biz ular uchun o'lganmiz. Kimon hayron bo'lib, chaqaloqning ham dushmani bormi? Uni qishloqqa olib ketgan kishi hademay qaytadi. Sizni ham, go'dakni ham eldan yashirishning iloji yo'q, deydi. Ayol esa, u yolg'iz keladimi? Qishloqni oyoqqa turg'azadimi? Meni ko'minglar. Chunki bizda qabrni ochish oson ish emas. Men go'rdan chiqib farzand ko'rganimga va yana o'z-o'zidan dafn etilib qolganimga kim ishonadi deb javob beradi-yu, qaytib og'iz ochmaydi. Oradan shuncha yil o'tgan bo'lsa ham biror marta gapirmagan. O'zini kimligini ham eslolmagan. Dahshatli azoblardan keyin
esini yo'qotgan bo'lsa kerak. Kimon kechasi qabristonga kelgan kishi ayolni chaqalog'ini qishloqqa olib ketmaganini, hadimay mayitni dafn etishga kelishini tushunadi. Men ayolni yorug' dunyodagilar ro'yxatidan o'chiraman deya Kimon bo'm-bo'sh lahatni ko'mishga, mozorni do'ppaytirib qo'yishga qaror qiladi. Kimon deganingiz nima uchun militsiyagami, qishloqdagilargami xabar bermagan? Ayolning gaplariga osongina ishonganmi? U bir qarashda hammasini tushungan. Doyali qilgan kishi tunda qabristonda nima qilib yurgandi? Demak, doya zulmat odami. Ayol uni yaxshi taniydi. Go'r o'z-o'zidan do'ppayib qolsa, xalq guvohni tentakka chiqarishiga ham ishonadi. Xullas lahatni ko'mishgan, qabrni do'ppaytirib, atrofdagi izlarni yo'qotishgan. Ayolni galma-gal ko'tarib, toqqa chiqishgan. Kimon va hamrohlari kunduzlari dam olib, kechalari yo'l bosib, ming chaqirim naridan kelayotgan edilar. Manzilga yetguncha 350 chaqirim masofa qolgan edi. Sheriklari bilan tog'da xayrlashadi. Shundan so'ng Kimon ayolni bir yilcha chaylada davolagan. Keyin boshqa viloyatga o'zining doimiy qarorgohiga olib ketgan. Ayol sekin-asta sog'aygan. Hozir uy yumushlarini qila olarkan. Odamlar uni Xudoy nazar cho'ponning go'ng xotini deyisharmish. Kimon tog'dan tushib o'sha qabristonga borganida go'rga hech kim teginmaganini, atrofdagi qishloqlarda mozorotda tug'ilgan qiz yoki yo'qolgan mayit haqida mish-mish chiqmaganini bilib oladi. Chaqaloqni axtarib o'tirmaydi. Shartta toqqa jo'nab, ayolga bor gapni aytadi. Ayol indamaydi. Tarixi shu. Aslida muzey tashqarida. Bu yerda hayot yashaydi. Men bugunni o'tmish bilan emas, o'tmishni bugun bilan bog'lamoqchiman. Xo'p, ishondim ham deylik. Ayol qo'ng'iroqchani bo'yniga osib yurarkanmi? Sen o'zi qo'ng'iroqchaga sinchiklab qaraganmisan? Kichkina olmurutga o'xshash narsaning nima karomati bor? U alla aytadi. Bo'lmagan gap dedi go'rxol. Xohlaysizmi? Men bir vaqtning o'zida bir necha joyda yig'lab beraman. Seni qarayu, yig'ini fiyu ham yoqtirmaydi. Sharcha solingan plastmassa o'yinchoqni beshigingga, burning ustiga osib qo'yishganda rosa o'ynagan dursan. Beshikda yotmaganman. Agar beshikda yotganingda va qo'ng'iroqcha ilib qo'yishganida bema'ni savol bermasding. Chunki odamlar eslarini tanigandan beri ota-onasi qadrlagan narsalarni yaxshi ko'radi. Men qorong'ulikni nega yaxshi ko'raman? Seni ovloqdan topgan odam tarki dunyo qilgan. Uzoq kun qorong'u joyda o'tirgan. Tushundingmi? Yoki onang? Onamni gapirmoqchimisiz? Menga hech kim tuqqan onam haqida hech nima aytmagan. Aytmoqchimanki, balki u, ya'ni onang hayotida ko'p xo'rliklar ko'rgandir. Uni qorong'u xonalarga qamab qo'yishgandir. Nega qorong'u xonaga qamab qo'yishadi? U ham yetimlikda o'sgan bo'lsa, o'gay onasi bolaligida qamab qo'ygan bo'lishi mumkin, yoki otang shunday qilgandir. Vaqt soati kelsa buni aniqlab beraman. Kechir. Hozircha sen haqingda ko'p narsa ayta olmayman. Ular bir zum jim qolishdi. Mushuk erkalanib xurilladi. Beshikda yotmaganman dedi go'rxol hazin tovushda. Plastmassadan yasalgan shaqqildoqni ham esla olmayman. Tushunaman. O'sha ayol cho'ponga turmushga chiqib farzand ko'rmoqchi. Keyin qo'ng'iroqchani beshikka osib qo'ymoqchi ekanmi dedi go'rxol negadir rashk hissini tuyib. 47-chi qism tugadi. Muallif Azamat Korjovov.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.